Ko'ktar it, сука. Просто itsan. Qozog'istondaman, uyingdaman. Qayerdasan? Bir o'zim kelganman, yonimda hech kim yo'q. Bir o'zimman. Man bilan bo'ydan qochib, Kamil bilan urushdi. 11-mayga liga bermoqchi bo'lsa, qochib yuribsan. Lekin tiqib qolishni bilasan, сука. Неужели san o'zingkilar, o'zing yurtingdagilar gapirmaydi, "Ey, ozgina мужик bo'lgin" deb? Itsan san просто. Шакал, сука. Humoyun To'xtamurodov gapirganda talashibman, "Ey, bular mani oilam. Bular haqida ko'p gapirma" desam, "Ey, san qarab turgin, ko'rasan hali, vaqt ko'rsatadi. Ular faqat foydalanadi. Odamni qadr qimmati yo'q" degan. Ну, mana 10-marta guvoh bo'lib turibman mana shu narsaga. Bilmadim, mana shu oktagondagi uchun borimni berdim-da, jonimni berdim. O'zim xohlamagan narsalarni ham chiqarish kerak deb biz o'sha обращения larni chiqaramiz. Keyin bu yoqda kim piarchi? Odilxon piarchi. Kim yomon? Odilxon yomon. Hammaga yomon ko'rinib, mana shu ligani obro'sini ko'tardik-da. Man boshqa ligaga o'taman, xudo xohlasa. Man o'sha yerda shunaqa gullataman. Oktagonda eng topga olib chiqqan odam, xudo xohlasa, boshqa joyda ham mana shunaqa ko'taramiz, xudo xohlasa. Sabr. Время покажет. Bilmadim, manimcha ancha munchasiga emasda, bir o'zi kirib borish, bir o'zi boshqa davlatga mana shular orasiga, raqiblar orasiga kirib borish. Betingga siyaman zo'ringda. Almatadaman mana. O'zbekistondan kelib, mana Almatada mana sanlarga gapiryapsan, san itlarga, o'sha menga tashlab qolgan чёрт larga kelish mana. Mana личка m ham ochiq, nomerim ham ochiq, hamma narsa ochiq. Yoz, man lokatsiyani tashiyman, kelaring itlar. Сука.